Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Hamma yaxshimi, sog'salomatmi? Bugungi uyimiz yana mikrorayon hududida bo'ladi. Yaqinda mana shu yerdan uch qordik, yaqinda. Ikkinchi, uchinchi etajdan chiqardik. Bugungisi ham uchinchi etaj. Uch xona prosto lyuks. Lyuks. Aytishi bo'yicha ustalar Toshkentdan kelib remont qilgan ekan. Shikolatni remont deyapti. Atachenta qilingan, oxirgi zamonaviy remontda. Hozir bitta ichkaridan tomosha qilamiz. Joylashgan joyini bir ko'rsatib o'tmoqchiman. Yana bir bor, agar kim ko'rmagan bo'lsa. Samarqand shahar mikrorayon hududi. Mana shunda ko'k oynali bino deb atashadi, adashmasam. Oq fasadlik dom. Shundoqqina chorahani bo'yida joylashgan. Mikrorayon bozorcha birinchi ostanovka, poliklinika, bu yog'i DSKning yo'li, u tomoni pavorotning yo'li. Xullas, yanada zo'r orientir bor mana, Damir zapravkasi. Shuni oldida qurilgan. Ketdik hozir ichkaridan bitta tomosha qilamiz. Zo'r kvartira, prosta zo'r. Videoni qo'llab foto beramiz, har doimgidek ko'pchilikka ko'rinsin. Mehmonlar albatta obuna bo'lishni unutmaymiz. Hurmatli obunachilar, bu uyimizda parkovkasiga mashinalar kirish uchun shlagbaum qilingan. Begona mashinalar kirilmaydi menimcha. Hozirda parkovkasini ko'rsatib o'tamiz. Kanalimiz qadrdonlari, aziz vatandoshlar, parkovka juda zo'r, kattagina. Domni bu Padis tomoni bo'ladi. Padis tomoni, padisga kirish qismi mana bu joydan bo'ladi. Uyimiz 3-chi etaj, buni pastki qavatlari magazin hisoblanadi. 3-chi etaj do'stlar, xonadonimizning kirish eshigi, hozir prixoja deb ko'rsatib o'taman. Bu yerga mebellar qo'yilgan, shkafchik, veshelka, hozirgi zamonaviy shkaflardan. Hozir hamma shundan qo'yapti, oq ranglik. Bir oyna bo'lar ekan, mana. Xo'p, xol qismi prixojga uzun koridor bo'ladi. Polda, polnasida kafel qilingan, tepli pol sistemasi bor. Devorlar atachentda, bra lampalar qo'yilgan, patologimizda led lampochkalarni ko'rishimiz mumkin va mana shunday shakllar qilingan. Juda ham chiroyli, sveji, nima deydi, remont saf qusim deydi-ku, xuddi o'shanaqa remontdan bo'lgan. Top-toza. Devorlar mana, ahamiyat beramiz. Oq rangli atachentadan ishlatilgan, klassika qilingan, polnasida neoklassika desak bo'ladi bu remontda. Eshiklar ham zamonaviy hozirgi modern eshiklardan o'rnatilibdi. Mana bu zal bo'ladi. Zalimiz stol stullar qo'yilgan, gilamlar tashlangan, oyoq tagida. Marhamat. Patologini bitta ko'rsataman. Lyustrasi bor, gipsokartondan shakl qilingan patologlar. Devorlarimizda bu yerda ham atachentda ramkalar qilingan, deraza romlarimiz polukruk shaklda desak bo'ladi. Pardalarini ochib, hozir yo'lini bitta ko'rsataman. Pavorot eli mikrorayon. Mana bu ko'cha pavorotga ketadigan ko'chamiz, marhamat. Xo'p, Gorgaz, Oblgaz, mikrorayon bozorcha, oilaviy poliklinika mana 7-chi sonli oilaviy poliklinikani ro'parasi qurilgan. O'tgan safar Nargi podizdan ko'rsatib o'tdik, chorrahaga qarab turadigan tomonidan. Mana bu zal ekan do'stlar, mana. Umumiy maydoni 110 metr kvadrat kadastrda. Kadastr hujjatlari bor. Hozir keyingi xonasini ko'ramiz. Keyingi xonasi detski spalniya bo'ladi, bolalar uchun yotoqxona. Bu yerda ham hamma sharoit qilingan ekan. Detski kravatlar qo'yilgan, shkaflari bor, ikkita bolachaga alohida. Bu yerda ham deraza romlarimiz, ko'chaga qaragan pardalar ilingan. Xonalarimizda radiatorlar bor, mana mashinadan ko'rsataman. Dog kontrni katiol plus Ariston ham o'rnatilgan bu uyga. Devorlarda aboylar juda chiroyli, patologlar mana shunday shaklda. Gilamlarini ko'rsatib qo'yaman bitta. Shundoq kirib yashash kerak, o'z egasini kutmoqda. Hamma sharoit bor. Hozir oshxonani ko'ramiz bu tomondan. Mana oshxonamisan, oshxona deb nomlangan oshxona. Juda chiroyli. Fukuska gap bo'lishi mumkin emas. Premyerdan xolodilnik qo'yilgan, mebellarga e'tibor beramiz. Mana shunday chiroyli kuxona mebellarimiz qo'yilgan. Bu kafel matviga o'xshatibman. Bu yerda moykasi, asushina biroz nima bo'lyapti? Xo'p, gaz plita, duxovka, vechkasi mana. Derazasi buniki, jaluzi parda qo'yilgan ekan. Bu ham ko'chaga qaraydi. Bu yoqda dokontni katyol bo'lish kerak, qayerdadir.
bana. İyi pastadayım. Şikaflar bor. Stabilizatör durdu. Tipa dayım bana. Şikaflar kılıngan. Cüde çürüyelik. Cüde çürüyelik bana patologları. Son stullarım zor eken. Ana bir yerde ovqatlanib, bu yerga bitta televizor olib qo'ysangiz, tomosha qilishga. Mana bu joyda oyna qilingan ekan. Oyoqdagilar kafelda, sifol sistemalari qilingan. Sanuzellarimiz razdelni, hozir bu yerdan bitta sanuzelni ko'ramiz, mana. Bu nasıl kafel? Mana Ariston aytdim. Dopalnetini dov kontrdan tashqari, mana shu Ariston ham qo'yilgan. Bu yerda vanna bor, vannani bitta ko'rib o'tamiz. Sterilni mashinka qo'yilgan, vanna kattasidan mana santexniklari. Bu plastik bo'lgan patologi, devorlari esa kafelda. Bu yerda kattalar uchun, ota-onalar uchun yotoqxona bor ekan, juda ham chiroyli xona. Spalni garniturlarni ko'rishimiz mumkin, asvishenalari bilan uni tomosha qilamiz bitta. Juda chiroyli, juda chiroyli. Odam havas keladi bu uyni ko'rib. Bu xonamizda ikkita deraza joylashgan. Mana biri bu yerda, ikkinchisi u tomonda bo'ladi. Televizorda joyi dekorativni qilingan, mana. Bu yerga bitta katta televizor ilinsa, nur ustiga alo nur bo'ladi. Patologichi, patologi mana shunday ko'rinishda. Bir lampalarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda garderobni shkafi, mana. İyi pardalar. Svet juda prosta idealni tanlangan xonalarimizga. Pardalar ranglari, gilamlar ranglari, devorlar, aboylar ranglari juda bir-biriga mos tushgan. Mana ko'rishingiz mumkin. İyi bu yerda tremochasi bor mana yerda. Mana shu like bosib qo'yamiz video uchun i niyat qilib kommentariyada yozib qo'yamiz. Kamida sizga mana shunaqa uylar nasib qilsin. Bu xot qimmat bo'lsin, xot arzon bo'lsin, glavni niyat toza bo'lsin, aniq bo'lsin, sizga shunaqa uylar nasib qiladi. Manzilni aytib o'taman. Samarqand shahar mikrorayon hududi Muljal bozorcha ili yo'l ustidagi Novostroyka kirpichni dom. Uyimiz 3-etaj, 110 metr kvadrat 3 xona, remontlarni mana o'zingiz ko'rdingiz. Narxi 96 ming dollardan savdo qilinar ekan. Kimga qiziq bo'lsa, marhamat telefon qilamiz. Fikr va takliflarni kommentariyada yozib qoldiramiz. Hammaga katta rahmat, sog' va salomat bo'ling.